Assalomu alaykum hammaga. Mana yana yangi navbatdagi qo'ylarimiz. Sariq zo'rdan boqaman deganlar uchun, yoshlaridan boqaman deganlar uchun maxsus video. Soni 7 dona. Bittasi qo'chqor, shu bo'yida halqasi bor qo'chqori, qolgan 6 tasi sovliq. Yoshlari mana shu qo'yimiz qo'zi. Qolgani 4 tish, 6 tish. Ikkita 6 tishi bor. Ikkita 6 tishi bor. 3 ta 4 tishi bor. Mana ko'raveringlar. Hammasi yaxshi. Yeb ichishlari hamma yo'q joyida, sinovdan o'tdi. Bo'ylari shu qo'zimiz 80, qolganlari 80 plus. Mana katta qo'yimiz 85. Qo'chqorimiz ham 85. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Saroy qishlog'ida. Inshaalloh telefon raqam nomerlarini qoldirib qo'yamiz. Narxlarni qoldirib qo'yamiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Buni ichida qochib qolgan bo'g'ozlari ham bor, qochmaganlari ham bor. Ihvolingiz ichida qochib qolgan bo'lsa, yaxshi, bo'lmasa qo'chqor qo'shib qo'yiladi. Shu qo'chqor bilan birga olsangiz, o'zi mana qo'chqorimiz ham toza. Oq yuz. Qo'chqor shularga o'zini adini olib qo'ygan. Dumbalari ham hamma yog'i kelishgan. Qoni tozasidan. Qo'chqor ham ichida ketaveradi bir pachka bo'lib. Xo'p, soni 7 dona aytganimizda 7 dan biri Xizr. Inshaalloh oling, baraka topasiz. Sog'liqlarimiz ham hammasi yaxshi, kallalari hamma yoq zo'r kelishgan. Telefon qiling, inshaalloh ishimiz bitadi. Dastavkani Samarqandgacha qilib beramiz.